Assalomu alaykum aziz muxlislar. Yaqindagina hazil sifatida bir video oldim. Qudratli Abduqahhorov, siz nimaga menga intervyu bermaysiz deb video qilib chiqardik. Mana bugun ko'rib turganlaringizdek, Qudratli Abduqahhorov bilan intervyu qilib o'tiramiz. Qudratli, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuncha paytdan beri endi biz sizni bilamiz. Oxirgi adashmasam 7-8 yil ichida professional boksda birinchi raqamli bokschi bo'lib turdingiz, lekin shuncha vaqt ichida hech intervyu qilish imkoniyati bo'lmasdi. Endi bizga ko'pchilik savol beradi, biz ham o'zidan bir harakat qildik, o'sha Andijonga borganimizda siz Angrenda bo'lib qoldingiz, Angrenga kelsangiz Toshkentda bo'lib qoldingiz, intervyu qila olmadik. Mana bugun ko'rib turibsizlar, intervyuga keldik. Avvalambor suhbat uchun kattakon rahmat kelganingiz uchun sizga. Birinchi savoldan boshlasak, jang qilganingizga adashmasam 2-3 oy bo'lib qoldi, to'g'rimi? Dekabr 11-da bo'yotqizdimlar. Hozir mashg'ulotlar qilyapsiz, istoriyalardan ko'ramiz. Yangi jangni oldizmi? Hozir qanaqadir bir jang bormi? Yangiliklar bormi? Hozir aniq jangni sanasini qo'ygani yo'q. Shu promoter menejerlarimiz aytibdi, mashg'ulotlarni boshlasin, shu bo'ydan keyin ancha dam olgandir deb. Shunga sekin-sekin formaga kirib, forma ushlab turish maqsadida mashg'ulotlarni olib boryapmiz hozir. Shu jang aniq bo'lsa, xudo xohlasa, shu Amerikaga ketamizda. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, boks, MMA, futbolda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Mosbet saytiga uzkart orqali pul kirgizish va pul yechib olish umuman muammosiz va eng muhimi foizsiz. Shuningdek, Mosbet saytidan registratsiyadan hoziroq o'tsangiz, sizga 3 million so'mgacha bo'lgan bonus o'tkazib beriladi. Barcha aksiyalar va keshbeklar omad silkasida qoldirilgan. Omad silkasini opisaniyada qoldirganmiz. Obязательно kiring va registratsiyadan o'ting. Keyingi jangingiz ham Amerikada bo'ladi. Chunki biz promotorlar Amerikaga, faqat janglarimiz Amerikada bo'ladi-da. Siz o'zingiz professional faoliyatingizni ko'rsak, Malayziyada ham jang qilgansiz, Malayziyada jang o'tkazgansiz, hozir Amerikada. Bunga sabab nima bo'ldi? O'sha qanaqadir komandangiz o'zgardimi, menejeringiz o'zgardimi? Yo'q, oldin shu Malayziyada ham menejerim, ham promotorim bitta kompaniya bo'lganda, shu Vladimir Boxing klub, shu bizning klubimiz bo'lib, menejer, promotor hamma yo'lni o'zi olib borgan. Endi hozirda faqat ular menejer bo'lib qolgan, promotorimiz boshqa amerikalik, shu Samsung Boxing hozir promotorlik qilyapti. Shu oxirgi ikkita jangimni shular tashkillashtirib berdi-da. Demak, hozir o'sha bu o'sha Amerikaga o'tganingizda o'sha qanaqadir o'sha nufuzingiz oshgandan keyin o'sha kuchli janglar qilib berish uchun Amerikaga o'tganingiz, to'g'rimi? Shu Amerikada o'zi aslan hamma professional nima o'chog'i deydi, hamma kuchli boksyorlar hammasi Amerikada-da. Shuni hisobiga, chunki shu paytgacha reytingim yaxshi baland bo'lib, Amerikada hech kim bilmaganda, tanimaganda, shuni hisobiga chempionlik janglarini qilish ham qiyin bo'ldi, bo'lmay qoldi-da. IBF'da 2 yil, 3 yil birinchi nomer bo'lib yurdim-ku, da'vogar bo'lib chempionlikka. Endi shu Amerikada kam jang o'tkazib, u yerda uncha tanilmaganim hisobiga shunaqa anaqa bo'ldi-da. Mana hozir Amerikaga o'tgansiz, 2-3 ta jang o'tkazdingiz. O'sha oldingi faoliyatingiz bilan hozir Amerikadagi janglarni solishtiradigan bo'lsak, Amerika qiyin bo'ldimi o'z joylashib olish o'sha janglar? Albatta, Amerika juda ham qiyin, chunki u yerda hammasi haqiqiy professional bokschilarda, treningovkalarda уже janggacha tayyorlanguncha qiylanib ketasiz-da. Hammasi haqiqiy professional bokschilar, kuchliklar hammasi. Endi ko'p chempionlar bilan ham biz sparring qilib jangga tayyorlanganmiz. Amerikada juda ham qiyin. U yoqqa endi birinchi borganingizda moslashish bor, boshqa bor, vaqtlar boshqa-boshqa, shuni hisobiga ham.
Siz Amerika'ya fakat jang qilganingiz borasiz. Mening so'zim qo'yan bokschilarimizga o'xshab. Yo'q, oldin shu 1-2 oldin ketamiz. Borib, o'sha mashg'ulotni o'tkazib. O'sha mashg'ulotni o'tkazib, chunki adaptatsiya boshqa deydi, vaqt almashtirish kerak. U yoq 12 soatmi? Biz boradigan joy 12 soat orqada-da, Los-Angeles, Kaliforniyada treningga qilamiz. Bu yaxshi 12 soat orqada borib vaqt almashtirish kerak, jangga tayyorlanib shunaqa bo'ladi-da. Qudratlar O'zbekiston bozoriga hozir buzat degan shampun kirdi. Bu haqiqiy chempionlar uchun, sportchilar uchun va erkaklarimiz uchun, o'g'il bolalar uchun chiqarilgan shampunlar buzat. Buni mana shampunlarni sizga tavsiya qilaman. Bugun olib keldik, bir foydalanib ko'ring. Haqiqiy chempionlar uchun chiqarganmiz. Endi chempionlar bir kunda 2 mahal tirnoq qilgandan keyin 2 mahal sochini yuvadi, soch charchaydi. O'shaning uchun olib keldik. Bizani klimatga moslangan, bizani o'sha muhitga, erkaklarga tavsiya qilamiz. Bu haqiqiy chempionlar uchun chiqarilgan shampun. Sizlar buni foydalanib ko'ring. Bu rahmat aka, shu butun O'zbekistonimiz yangi sportchilarga shampundan dolizda foydalanib yana nimasini aytamiz, qanaqa bo'ldi, barchaga taklif qilamizda. Oxirgi jangingizga keladigan bo'lsak, bu menimcha faoliyatingizdagi eng kuchli va eng qiyin jang bo'ldi va nufuzi bo'yicha, reytingi bo'yicha eng katta jang bo'ldi desa ham bo'ladi. Buni hamma ekspertlar aytadi. Cody Crowley bilan jang qildingiz. Sizda unda 19-0 edi. Sizda 18-0, ikkita yengilmas bokschilarni qo'yishdi. Jangga bordingiz, o'sha adashmasam 2-chi raundda nokdaun o'tgan uchatdingiz raqibingizni. Keyin o'sha qaysi jangi qaysi pog'onasidan keyin ustunlik raqib tomonga o'tishni boshladi. Shu jangga keladigan bo'lsangiz, jangga qanaqa fikrlisiz, baholaysiz bu jangga? Men jangni hamma ko'rdi, yutqazmaydi. Birinchi anda ham hammasini Allohdan deb o'ylayman. Shunaqa bo'lishi kerak ekan. Endi qayerdadir xato qilganman, kamchilik bo'lgan, shuni hisobiga endi o'zimiz bir analiz qilmoqsak, bu jangga tayyorlanishga men murabbiyim vizasi tufayli bora olmadim ilgaralib. Shunga boshqa murabbiyga bordim Amerikaga. Ularni trenirovkasiga, ularni nimasiga moslashish qiyin bo'ldi. Ularniki savay, trenirovkalar slabiy naqa ekanda, shuni hisobiga. Chunki bu jangga o'zim bilardim, formada emas edim, formaga tusha olmadim. Chunki slabiy trenirovka o'zingiz odam biladi-yu qanaqa nimasi. Shuning uchun formaga tusha olmadim. Mana shu borgan yangi trenerlarim naqasi. U yangi trenerlar Amerikadagimi? Va Amerikada, ular Los-Angelesda. Ular turnovkasi sizga anaqa bermadi. Ha, ularga ularniki professional boksda unaqa trenirovka qilib bo'lmaydi-da. Bir kun bir mahal, bir kun ikki mahal professional boksga unaqa yarash unaqa bo'lmaydi-da. 10 raund, 12 raund bo'y tushasiz. Kuniga har kuni ikki mahal, 2 soat, 2 soatdan yaxshi har qilib mehnat qilish kerak-da. O'zi bir kunda necha soat trenirovka qilasiz? Ertalab 2 soat, kechpayt 2 soat. Ha, shunaqa 2 soat, 2 soat shunaqa bo'ladi. 5 soatda o'pishi. Bu professional boksi anaqasi rejimi shunaqa. Rejimi shunaqa. Chunki 10 raund, 12 raund urishga balaniz moslashish kerak-da. Shunga chidamlik kerak, kuch kerak, boshqa kerak. Shuning uchun mashg'ulotda shularni ishlab tayyor bo'lish kerak-da. O'sha jangda sizni o'sha jangga o'sha oxirlarda charchagandek ko'rindi-da. Siz charchab qoldingizmi o'sha jangda? Bo'yda charchadim, to'g'ri. Endi ko'p vez ham g'anat qildim, boshqa bo'ldi. Shu eng katta nimasi shu yangi murabbiyga moslasha olmadim, shu mashg'ulotlari slabiy ekan, shuni hisobiga shunaqa o'qib qoldi. O'zi siz umuman asosan O'zbekistonda yurasiz, O'zbekistonda mana hozir buka boksing zalida turnovka qilasiz. Tayyorgarlik o'zi professional boksga O'zbekistonda tayyorgarlik qilsa bo'ladimi? Qanaqa nima deydi? O'zini hatto hech bo'lmasa formada ushlab yurishgan. Endi aslan unaqa chempionlik janglarga O'zbekistonda tayyorgarlik qilib bo'lmaydi. Oddiy masalan reyting bo'ylar bo'lsa tayyorlanib borsangiz bo'ladi. Chunki bizda O'zbekistonda professional bokschilar yo'q-da. Hammasi havaskor bokschilar, havaskorlar endi hamma biladi. Endi zo'r haqiqatdan olimpiada boshqa zo'r, lekin professional boksga moslashish qiyin-da. Chunki o'zim bir ikkita bo'ylarga shunday tayyorlanib ketganman. Jo'y yo'da mana promotorlarim, menejerlarim ko'rib aytayapti, O'zbekistonda tayyorlansang bo'lmaydi ekan, uje naqang o'zgaribdi deb. Shuni hisobiga bu yo'da tayyorlantirmaydi-da, chunki hamma nimalar havaskor bokschilarda shuni hisobiga. O'zbekistonda hozir professional shkola bormi o'zi professional boks? Professional
boks en oldindan chempionlarimiz bo'ladi. Ruslan Chagayev, Artur Giran boshqalar bo'lgan. Endi bizda asosiy nima? Havaskor boksga qaratilganda shuni hisob. Endi mana sekin-sekin professional boks rivojlanib, uja hamma professional boksga o'tib, mana nechta chempionlarimiz Murod Rahmatali boshqalar uja professional boks yana ham rivojlanib, unaqa bo'layapti-da. Oldin unaqa yo'q edi. Shu muxlislardan savol keladi. Qudratli Abduqahhorov nega Murodjon Ahmadaliyev, Shahram G'iyosovlar bilan, Bahodir Jalolovlar bilan Amerikada birga shug'ullanmaydi, nega o'sha yerda yashamaydi birga deb so'rashadi. Buni o'zi shubhaganmi? Yo'q, biz buni shubhasi bo'lmagan. Endi ular bilan birga o'qib, birga katta bo'lganmiz. Endi ularni menejer promotori boshqa, meniki boshqa, menejer promotor shuni hisobiga endi bizni qayerda trenirovka qilib, qayerda nima qilishimiz shu promotorlar, menejerlar hal qiladi-da. O'zimiz nima qila olmaymiz-da shuni hisobiga. Asliga aytiladi, mashaqqa borasan, shu yerda turnovka qilasan, shu yerda trenirovka qilasan, shunaqa murabbiy shu bilan jang qilasan deb aytiladi-da bizda. Men Andijonga borganimda O'tkazbek Haydarov bilan gaplashganimda siz haqingizda gapirdilar. Bu bokschi juda ham mehnatkash, bir shunaqa hayotida vaqt bo'lgan, qiyinchilik ko'rgan, keyin havaskor boksdan professional boksga o'tib, mehnat qilib, mana hozir shu darajaga yetdi deb aytdilar. Shu gap qo'shilasiz, shunaqa holat bo'lganmi? Albatta, chunki havaskor boksda yaxshi rezultat ko'rsata olmaganman-da, to'g'risi. O'zbekiston 2 marta prizor bo'lganman. Shu faqat shu mehnat orqali deb o'ylayman-da, Xudoim berganda faqat tunmasdan mehnat qila olardim, musobaqada yutqizib qo'ysam ham, boshqa bo'lsa ham, trenirovka qilib, nima qilib yura olardim-da. Xudoim berdi, endi professional boksdan Xudoga shukr, yaxshi natijalarga erishdim-da. O'zi professional boksga o'tib olishingiz o'sha boshida qiyin bo'lganmi? Yo'q, katta holatsiz boshlagan. Shu biz endi oldin aytganman intervyularda boshda Malayziyada havaskor boksga musobaqaga borganmizda. Shunda 4 ta jangim hammasini yapa deb qo'yadi. Boksda nokaut qilib yutganman-da. Shunda shu menejer promotorlarim ko'rib, professional boksga o'tasanmi deb mana shu Vladimir boksing klubimiz taklif qilgan. Shunda o'ylanmasdan o'tib ketganman-da. Chunki havaskor boksda yutqazib yurardim-da pastani. Uncha yaxshi rezultat bo'lmadi. Professionalga o'tib bir o'zim sinab ko'ray deb. Havaskor boksda nima o'sha o'z xohlagan aniq rezultatga erisha olmagansiz. Tezlik pastroq bo'lganmi? Ba'zi endi kimdir trenerlar aytardi, mana to'qin akalar, hamma murabbiylarimiz aytardi, seni boks shunaqa stiling professionalga ko'proq o'xshaydi. Professionalga o'tsang, mo'jda yaxshi bo'ladi deb aytardi. Balkim shuni hisobigami, bir udarim qattiq bo'lmagan, boshqa bilmadim endi. O'zi sizni murabbiyingiz kim? Birinchi murabbiyingiz? Birinchi murabbiyim o'zimiz Andijonda, o'zimiz qishloqda, u ham ismi adashimda Qudrat aka degan murabbiyim. Keyin o'zimizda Qorasuvda qilganman, To'lqin Turg'unov, Shodil aka deb. Keyin bu yoqqa Chirchiqqa sport shkolaga o'qishga kelganman. Bu yoqda mana Rustam Saidov, Ilyos aka, keyin Mahmud aka, Hajjayev, To'lqin Turg'unov. Endi sport shkolada murabbiylar ko'p bo'ladi-yu, hamma kimningdir bo'lsa qarab shu murabbiylar shular. Hozirda mana shu ilgari Ali professional boksda shu bilan birga mashg'ulotlar olib boryapmiz-da. Hozir professional boksda o'sha professional karyerangiz davomida eng kuchli jangni o'tkazdingiz. Endi mag'lubiyat bo'lib qoldi. Endi bunaqa janglarda ma'lum raqobat kuchli bo'lgandan keyin mag'lubiyat ham bo'lib turadi. Endi bundan keyingi planlar qanaqa faoliyatingizda? Endi shu xudolasa promotorlardan kutyapmiz hozir tezroq jangni sanasini. Endi ko'proq anaqa shu jang kamligi hisobiga ham shunaqa mag'lubiyat bo'lib qoldi-da. Chunki har bir 3 oy, 4 oyda bir jang o'tkazib, ringda nima deydi bir sezib, chus qilib tursangiz, unaqa emas-da, qiylamaysiz-da, formadan chiqib ketmaysiz. Karantinda boshqani hisobiga o'zi 1 yil mana oxirgi bo'yimni oldim, martda urishdim. Undan oldin shu 1 yil 2 oymi unaqa jang tushmadim-da. Formaga qaytish qiyin bo'ladi-da. Endi promotorlar xudo xohlasa tezroq jangni aniqlab nima qilsa, shunga qarab harakat qilamiz-da. Endi 2-3 ta muxlisdan kelgan savollar bor edi. Endi o'shanda biz siz bilan gaplashganimizda muxlislar savollarni beringlar degandik. Muxlislardan kelgan savol, siz janglaringizga qancha gonorar olasiz? Oxirgi jangingizga qancha gonorar oldingiz? Gonorar. Endi bu har doim muxlislarga qiziq bo'lgan savol. Gonorarlar to'g'risi Amerikada yaxshi to'laydi, Xudoga shukr, yaxshi ko'p to'laydi. Endi
bizga trener bor, menejer, promotor boshqa bor, to'lanaga joylari bor. Ular beriladigan nimalari bor-da. Bizga shu doiga shu 30 ming 40 ming shunaqa tegadi-da. Qo'y, o'zimizga tegadigan nima? 30 ming 40 ming sizga tegadigan. Demak, 60 ming 70 ming o'sha endi u yerda soliq to'lash kerak Amerikada. 30% soliq. Boshqa shuni. Bu yerda 100 ming ekan-da. Kelguncha 30 ming 40 ming. Hozir ko'pchilik bokschilardan aytaman. O'zi MMA'chilar aytishadi. Misol uchun 100 ming olsak 30% nalog to'laymiz. Keyin 20 ming trenerlarga, menejerlarga deydi. Amerikada nalog katta-da bu yerda. Yana bir savol keldi. Endi men o'zim bu narsadan xabarim yo'q edi. O'sha Olam Sport saytiga bergan o'sha intervyuingizda o'sha Yunusobod o'sha tennisni ko'tdi, o'tgan boks turnirini bunaqa turnir qilgandan qilmagan yaxshi deb o'sha Shohjahon turnirini aytib o'tgandingiz. O'shandan keyin konflikt bo'libdi, sizga telefon qilibdi, sizlar uchrashib shunaqa narsa bo'ldimi? Yo'q, unaqa narsa bo'lgani yo'q. Unaqa endi bor haqiqatni aytdim, to'g'risi endi men fikrimni so'radi, fikrimni aytdim-da, lekin Shohjahon telefon qilib boshqa unaqa narsa bo'lgani yo'q. Men o'zi o'sha faoliyatingizni ham sizni kuzatdim. Shu janglaringizni har doim o'zingizga munosib raqib, qiyin. Endi baribir faoliyati boshidaku endi har xil raqib bo'ladi, keyinchalik o'sha sizga har doim raqiblar yaxshi bo'lgan. Janglaringiz ham uzoq bo'ladi, kuchli bo'ladi, yaxshi janglar bo'ladi. Har doim munosib raqib berishadi sizga. Endi oxirgi yillar aniqda, buni 18-0. Lekin mana ayrim sportchilar bor, o'sha raqiblarini ko'rsangiz, o'sha bir minut ham turib bera olmaydi-da. Shunaqa faoliyatga qanaqa qaraysiz? Misol uchun endi baribir kimdir o'zini bo'ldi, men pikdan ketdim deb hisoblaydi. Misol uchun siz ham bir kun kelib, o'zim men pikdan ketdim, уже sport faoliyatim qaytyapti desa, shunaqa janglar qilgan bo'lamiz o'zi ham. Yo'q, endi menga masalan unaqa nimalar bilan tushish yoqmaydi-da. Masalan, o'zingizga mos raqib chiqsa, shu bilan mazza qilib urushganingiz boshqachada. O'zidan slabid ursa, уже odamlar ham biladi-da uni, ko'rib turadi-yu, kim qanaqa nima bo'layapti. O'ziga mos raqib bilan masalan yutmasangiz ham, yutqizsangiz ham bir nima deydi, bir yaxshi-da. Endi bilmadim, men unaqalar bilan to'g'risi jang qila olmayman, chunki biz men shu kungacha sapernik tanlamaganman-da. Shu promotorlarim shu sapernikni tushasan degan uzoqqa ikkita berganda, masalan, yo shu tanlagin, qaysi biri bilan nima qilaylik deb shunaqa bo'lganda, men bunisi bilan deb bir aytmaganman-da. O'zlari faqat bergan, mana shu bilan shu turni bo'yicha tushasan, tayyorlan degan, shunga tayyorlanib bo'lish yurganman-da. Bunaqa slabi bir ma'no. Hech o'zingiz raqib tanlab, mana shuni olib kelinglar deb menejerizga aytmagan. Yo'q, narsa bo'lmagan. Unaqa narsa bo'lmagan. Kim biladi, shu bilan jang qilgansiz. Sizning sport shunaqa bo'lishi kerak-da. To'g'ri shunaqa bo'lganda, promotor menejerlar aytadi, shu kuni shu sapernik bilan jang, shuncha raundlik, shunaqa tayyorlandi-da bo'ldi. Biz unaqa olib kelib, buni olib kelib endi siz WBC reytingida nufuz baland bo'lgani sabab o'sha endi har doim top 10 talikni ko'rib turamiz, mana shu WBC da, IBF reytinglarida Manny Pacquiao bilan jang haqida o'sha gaplar chiqqandi. Biz o'zimiz ham bir ikki marta o'sha hatto MMA O'zbekiston o'sha eski profilimda reklama qilgan edim. Bugun sportda ham bir e'lon qildik, Manny Pacquiao bilan jang bo'lishi mumkin deb. Manny Pacquiao bilan jang haqida muzokaralar bo'lganmi sizni anaqa menejerlaringiz bilan? Manny Pacquiao Malayziyada, meni klubim, promotorim Malayziyada hisoblay. Manny Pacquiao Malayziyada jang tushgan bo'lgan bo'lsalar 2018-yilmi? Shunda shu Malayziyada boks rivojlantirish uchun shu Malayziyani nafasi nima deydi, prezidentimi, shunaqasi katta pul berganda unga shu yerda jang tushib, shtobi aholini boksga qiziqtirib ber degan. Shunga endi meni menejerlarim harakat qilgan, shu Qudrat meni nafa bokschimni ol, shu bilan jang tushsa deb. Unga nima degan, prosta generalni hech narsa kerak emas, prosta shu bilan tushsang bo'ldi deganda. Endi u negadir olmaganda. Shunga harakat qilishgan bo'lmay qolganda. O'zi Manny Pacquiao bilan jang qilish istagan bo'lamisiz? Albatta, agar uni yutsa bo'ladimi siz taktikasi o'sha anaqalar bilan? Endi hamma bu boksni bilib olmaydi, endi xudo xolasa bas yaxshi xudodan so'rab mehnat qilib, endi hech kim yutqizaman deb chiqmaydi ringga. Endi yutaman deb nima istamoni, uni yoshi ancha katta, kattayu 43 yoshmi 44 yosh, shu payt 40 yoshmi 41 yosh edi. Bir yutaman deb chiqardim-da, endi boksda bu bo'lmaydi-da, baribir ancha
چمپیون نشته نقد نشته بیسته نشته کمرلر چمپیون برابر اوپت بارلا شو از وزنیزد کایس را کمبلان کوزت بوداس کایس بوکس چمبلان چمپیون بلان چنکل چسته یمارانیز من شکر را هم ایر سپنس بلان شد چون که ایبی افتا برینچ ریتینگ ندرگم سبب لی شون که را کوزت بارگم بلان این امریکه دوز همه بوکسچلر کشلیک هم به چمپیون باز اونچه نام چخمگرلر بوسه هم بار بر بس مصابه ترین روکرلر ده برگه بولو کب اشلگه هم بزده و یاده بابشه کشلی بکسورلر کب ده ما بزده هم ازبکستان ده ازبکستان ده ازنه چمپیونت ده اوچ خیه نو بزده هم کشلی بارلر کب هم حواسکر بوکس ده باشقه نمده امرگه ده هم جدا هم کب ده شنه های کشلی بوکس چلر شو ایرل سپینز من هم تینس کروفورد بار آزر بزه نقاده یونالش ده برین چورنده ترک ده اوپش ریتنگ بایچه شلار جو پاکوزاد دوارم هم ده اولا بلا قناقه جنگ حقه ده مزاکره لی بگم؟ ایرل سپینز بلان بولده کپن نقاب بولده اینده ما خصابیه بلمارم ایچ بر چیمپیولی جنگی بوم حد دو بلان چونکه او بین بلان نما دید چشکه شرطی ده ایچ ایل مجبوری دواگر ایدم ده کیم بر ورته دا آواری ابوب کیت تخت حرکت بود کیم از یک باشکه سپین نیک تر لرده شونه خب ولی نه اتکاز بود کیت خود کود کرولی بلاموش جنگ ده یوت کنید ده سیزگه رقب کیم بده لردم از کود کرولی یوت کنم ده اگه ایل سپینس جنگ ده آمسه اون دانش ای بیه که من بوشت کوش لیگن سوراب یه نه مجبوری داوگر بولاد زده تو دم؟ یه من جنگ لردم بوش اش ای بیه فتمن نه که اکنون چه دوریم بلن اینکه لامس چمپیون لیگ جنگی اورش آردی ده ایرس پس اگر نیم بلن چش مگند اورش مگند ای بیه نم چکادیم بولد دولا اونجا یا شو بلن خمای قلسن یا که که من بوشت کوش لیگن ده اون دم که اش خواه لامگان بود کانادا کمی تری بگم بلم آدم این دو ولار باقیم شان آو ده می‌دید اونجا نام چشمگان و ریتینگ می‌دیم نامی اولار که این چشم می‌ملان چه ریسکی هست؟ ما هست یوتکز کویش ممکن بلم نمیدی یوتکز کویش این دو نام چشمگان بر نکه یوتکز کویم ولاد دی این دو زیگ آشگان بر مثلا پاکیا و مایی وزر یوتکز کویم ولاد یا چشم یوتسیم یوتکسیم نکه ده نامی بارده شون خساب گری بولیم از ده ماشین نامی چشمگان دیدی نه بو و ابرکوب ناسیوش پیارگ ولاد کوشه نمادید وزو این دو بابر آمریکا ده سال نامه چکاشم اول ما بدن چون انگلیسی نوری انجام کرد شو نشتی اشتهش بودم این دو وزم کب یوردم و وزم مربی مورال مال باشکه بود این من به مورا گپلاش بود مخلما باب اینتریو بیاریش بر نگه گپر شکل ده قین ده این دو بابر تلویزیون ده گپر از باشکه خلاص تور گرامات که اول ما گپرش کرده این کوچه لاده به مورا گپلاش مقال نوره وش کودی کرولی بلند پرس کانفرنس پایت ده وش سس اوز بیچی گپ پردیز میکروفون ده وش تازجیمان وش پروموتر اونجا وش آنکه چمپیون گه آدش مثلا تیرنس کلاموس که آنکه گام ایر اسپینس که آدش مثلا وزیب تاش آورده مثلا که لما اورا من دوباره کوش پیش چون باید آمد که اندک سابقه ده چون که نتیم ات آنکه بود باید آمده چش مانده سس اوز بیچی گپ پردیز ده او تازجیمان انگلیسی گپ پرد او اوز بیچان چندم او ترجمان؟ دی تور شمی پرست ایچ کیم یوق دی دا روس آدم هم یوق اید او کیم اید او ملت نمی اید اوش پروموتر با ایتدم او اوز اولب اوز میکروفون دی گپ بود گس چون او ایتد سین گپ را من اوزم نا قورم اند دمه سیز اوز بیچ دا نمت سیز دیگانس او انگلیسی دا نمت سیز دیگانس او شو هم نمالات بیرون سوال که جواب بیرون نشون نکردیم نه. یه دست پنس نکاوت کلماند یه توت. اشتو بونه مالی داخل از خارج باید قبول کنیش باید آلش تر سرچ میکنیم. اند نمیت سوال داد. آخر جنگی زدش مغلوبیت نکی اند مخلص تو آباد اند بلاس اند تیز اوزگار شده. شو مغلوبیت زدن که گن کانکا گپ سوزل بود مسالچون بلکه اش اون از سیزگان دست زد یاکن لیان بلکه اوزگر گن دار شو مغلوبیت یاکن لاریزگای مخلصان فکری که تاسه کمانه من یا اونا قبول ماده چون که یوت قاز مزبستانی که اومدم اونا قبول اوزگارش باشکه تورس بلیانم چون که همه کرد ده کیم بلند چشتم کانکا باکست بلند چشتم شون اند قصیه اونا کتتا بر اوزگارش نمالار کردیم یا همه شو ولی اینکان دیگه بسه شنا که خواست که بوکس ده فضل نقاب نزد بلن جنگ ریانز واسم شنا که
Fazlidan kabilan nima qilgan Shahram bilan tushganman. Shahram bilan tushganman. Chempionatda O'zbekiston chempionatida tushganman. Nechinchi yil bo'lgan bu? Aniq nimasini eslolmayman. Iqbol bilan 2015 pol finalda yutqizganman Iqbolga, Shahramga 2013mi, shu Olmaliqda bo'lsa kerak. Shunda birinchi va ikkinchi bo'lib yutqizganman. Chempionat O'zbekistonda. Mana hozir necha yildan beri professional boksda o'sha Boxer saytida birinchi raqamli bo'lib turibsiz-da. Men o'zi adashmasam shu 2017-2018 yildan beri kuzataman. O'shanda kirganimda Qudratlar Buqaxorov o'sha professional boksda o'zbekistonliklardan birinchi o'rinni bo'lib turardingiz. O'sha Rustam Chakayev karyerasini tugatgandan keyin siz shundan keyin birinchi bo'lib turibsiz. Shuncha yil davomida, lekin nima desa bo'ladi? PR qiladigan bokschilar bor yoki reytingi past, nima deydi, lekin xalq ichida tanilib ketib, misol uchun e'tibor umuman boshqachada, sizning nufuzingizga ham qarashmaydi, reytingingizga ham qarashmaydi, raqiblaringizga ham qarashmaydi. Bu yerda misol uchun endi xalq bokschilar bor-ku, endi bir ikki marta jang qilib yoki 10-15 marta jang qilgan bo'lsa ham o'sha xalq raqiblar bilan urushib obro'si chiqib ketganlar bor-da. Misol uchun sizga shu narsa alam qilmaydimi? Men shuncha mehnat qilyapman, birinchi raqamliman. Yo, endi alam qilib, chunki shunaqa narsaga e'tibor berasizmi? Endi men sekin-sekin aka harakat qilyapman shu internet, Instagram, boshqa nimalarga. Chunki men qiziqmaganman-da bunaqa narsaga. Oldin intervyu boshqalar ham uncha kelmadi, boshqa bo'lmadi, shuni hisobiga qolib ketardi-da. Instagramlarda ham bir nima deydi, bir yaxshi yurgizmaganman-da. Bitta profilda ushlab, boshqa qilib, mana endi shu bitta profilda ushlab shuni yurgizib shunaqa nimada ishlayapmiz-da endi. Baribir bu narsa sportchiga kerak ekan-da bunaqa narsa. Albatta, e'tiborga tushish uchun ma'lum. Masha, men MMA O'zbekiston kanalini yozgan paytimda ham rosa harakat qilganmiz. Siz bilan lekin aloqa qila olmaganmiz, gaplasha olmaganmiz, kelganda ham ko'risha olmagan edik. Mana endi bugun sport karyerasini boshlagandik, ko'rishdik. O'zi o'sha paytda men yozardim sizga bir video qilsak bo'ladimi deb yoki janglarga borganingizda umuman internetga kirmay qo'yardingiz. Nima desa bo'ladi anu. Jangdan oldin jang kunlari bir ikki kun internetda yo'q bo'lib qoladisiz-da, lekin jangdan keyin paydo bo'ladi. O'sha Malayziyada tushirgan paytingizda ham jangga borsangiz informatsiya topolmasdik. Endi Malayziyada o'zini tilida yozadi, musobaqalarni ham topolmasdik. Adashmasam o'sha jangingiz oxirgi jang bo'lganmi? Afrikalik o'sha bokschi bilan jang qildingiz. Charlie Manucci bilan jang qildingiz. U o'sha WBC Intercontinental adashmasam chempion edi. WBC Silver chempion edi. Shunda olganmanda kamarda. O'sha jangni eslaymanda, chiqib sizni ustingizdan kulishni boshlagan, mensimagan. U nima sabab bo'lgan? U qanaqadir shoumida yoki sizni haqiqatdan tanimagandan shunaqa bo'lganmi? U chempion bo'lgan, WBC Silver kamari chempioni bo'lgan. Endi u paytgacha men 10-mi, 9-chi jangim bo'lgan u bilan tushganim. Endi internetga qaragan janglarim hech nima chiqmagan, nomim chiqmaganda endi nima deydi, bir mensimaslik bo'lganda, buni bemalol uraman, boshqa qilaman deb endi men shunaqa o'ylaymanda, mensimasdan. Lekin boshqa bo'ylarni ko'rsangiz, qolganlarni shunaqa qilib yutganda, shu mensimay o'ynab boshqa qilib, uni stili shunaqa bo'lgan. Ha, uni stili shunaqa bo'lgan. Endi men o'ylayman, shu menga birinchi raunddan boshlab yuborganda, unaqa nimasi edi. Qilimlarni o'ynab boshqa qilgan. Keyin bir u xudodan bir nima kuch kelib, nima keyin u kamaringizni Rossiyada ham himoya qildingiz. Rossiyada u ash Rossiyadan ash Dmitriy Mikhailenkadan u yutib ketgan u kamarni. U kamar olib qo'ygan, siz olib qo'yganingiz uni. Kim yutsa, birinchi himoyani bu bilan qilishimiz kerak edi. Kontrakt shunaqa bo'lganda. Kim yo'da himoya qilganman. Keyin undan keyin yana bittasi bilan 3 marta nima qildimda uni. 3 marta, 2 marta himoya qilib bo'lmadi. Bu WBC silver kamarini ham himoya qilish kerakmi? Ha, himoya har 6 oyda himoya qilib turasiz-da. Lekin mana o'sha WBC kamarini qo'lga kiritdingiz va himoyalar qildingiz o'sha kamaringizni. Lekin sizga o'sha hech qaysi reytingda chempionlik jangini berishmayapti-da. Bunga nima o'sha siz aytgandek o'sha nomingiz chiqmaganimi? Shu nom WBCda shu silver chempion bo'lib yurgan paytimda WBCda davoga ikkinchi o'rinda shunaqa bo'lib yurardimda. Unda ham shu nimadir sabab bo'lib chempionlik jangini bermaganda.
Mana endi hozir O'zbekistonda ham yuribsiz, shuncha janglar o'tkazdingiz, mana hozir oxirgi jangingizdan keyin ham sizga mana O'zbekistonda yurganingizda qanaqadir e'tibor bo'libdimi? Qanaqadir insonlar tomonidan, federatsiya tomonidanmi? Endi baribir professional boksda reytingi bo'yicha hali ham birinchi o'rinda turibsiz. Qanday masalan qanaqa ma'noda? Endi qanaqa ma'noda? Endi baribir shunaqa bokschimiz bor deb endi men o'zim ko'ryapman-da, qaysidir sportchiga qaysidir rahbarmi yoki qaysidir federatsiyami qarab yuradi, yordam berib yuradi, hamma narsasiga qarab. Sizda shunaqa inson bormi? Yo'q, bizda unaqa. Bizda men Buka Boxing bizga sponsorlik qiladi, yordam berib ancha nima qilib yuradi. Boshqa narsalardan unaqa yordam federatsiya tomonidanchi? Yo, federatsiya tomonidan ham hech unaqa bo'lmagan. Professional karyerangizni yana qancha davom ettirmoqchisiz? Ne shu davolasa men yana 3 yillik lafam bor, kontraktim bor-da professional boksda. Shu davolasa yaxshi bir chempionlik amalini yutguncha inshaalloh. Shuni yutib yaxshi himoya qilib olsak, keyin sport faoliyatingiz tugagandan keyin nima bilan shug'ullanmoqchisiz? Musobaqalar qilasizmi yoki murabbiylikmi? Ko'ramiz. Naqamiz tugataylik, vaqt bor hali. Asosan hozir karyeradagi. Asosan hozir bizda shu mashg'ulot nima qilib. Endi men nimada ham hozir ishlaymanda, men ichki ishlar, bonda nimada ishlayman. Xudo xolasa sport karyerani tugatgandan keyin shu vatanimizga yana xizmat qilishni davom etamiz-da. Asosan xizmatda o'sha o'sha xizmat karyerangizni rivojlantirish kerak. Yana bir savol, endi ko'pchilik so'raydi, endi men o'zim ham xijolat bo'lib turibman, endi so'ragani shu yuzdagi shiram jangda paydo bo'lganmi? Yo'q, ko'chadami? Yoshligimda shu kichkina paytim ota-onam aytdi, yiqilib tushgansan deydi, o'zimdan eslolmayman-da. Shunday yirtilgan ekan-da, katta yirtilgan ekan. Unaqa boksda unaqa nima qilib? Ko'chada balki janjalda pichoq ovozli bo'lgan. Siz ko'cha janjallarida qatnashmaysizmi? Yo'q, urushmayman ko'cha janjallarida. Endi bokschisiz-ku, endi baribir tanishingiz urushib qoladi, yo'q bo'ladi. Chaqirsanmi hech, mana bitta shikal ketdik deb. Bo'lib turadi. Endi hozir o'zi bilasiz, zamon ko'tarib nima qilarsan, boshqa bo'lmaydi. Bizi yaqinlar ham, boshqalar ham biladi, bular mumkin emas boshqa urushish. Lekin ko'pchilik bilasiz, ko'chada odam siz sportsmen boshqa puli bor deydi-da, nima qiladi, tashlab ko'radi, boshqa ko'radi-da, unaqalar ko'p bo'ladi. Shunaqa holatda bo'lib turadi. Ha, unaqa ko'p bo'ladi. Endi unga bir shapaloq ursangiz ancha qimmatga tushadi. Shapaloq urmaysiz. Ha, urmaysiz. Habibga xuddi shunaqa savol berishganda Habib aytdi, men bo'lsam obязательно urishim kerak. Chunki gapi yoqmaydi, qarashi yoqmaydi, uraman dedi. Siz shunaqa ko'chalarda urishganmisiz o'zi? Maktabda. Oxirgi marta qachon urishgansiz? Maktabda urishganmisiz? Maktabda urishganmiz, sport shkolada ko'p urishardik, sport shkolada. Kurashchilar, boshqalar o'zi sport shkolasi. Shunday eshitdim, bokschilar bilan kurashchilar o'sharkandim. Bizda sizlar bilan shunaqa talpalar, boshqa urushlar bo'lardi. Yutarmadingiz? Yo, talpa bo'lib ketardi, unda bilmaysiz. Unaqa birga bir urushmaganman. O'sha maktabda urushganman kichkinaligimda. Bir o'zim aqlim tanimda bo'lgandan keyin urushmaganman. Qudratli, avvalambor sizga suhbat uchun kattakon rahmat. O'zi tanishganimdan, o'zimdan suhbatlashganimdan xursand bo'ldim. Haqiqatan ham ko'pchilik aytgandi, ancha spokoyni, tarbiyali, juda ham yaxshi inson deyishgandi. Men o'zim ham tanishib xursand bo'ldim. Xudo xolisa, bundan keyingi faoliyatlaringizda o'sha siz yoqtirmagan piarni xudo xolisa bizni bu yerdan qilib, qo'ldan kelgancha poddash qilib boramiz. Faoliyatingizga omad tilaymiz ishlaringizga. Sizlarga rahmat, sizlarga ham bizni shunchalik hurmat qilib zallarga kelib, mana intervyular qildinglar. Sizlarga ham rahmat aka, ish faoliyatingizda omad, davomasa. Buni bu yerga bir birga ishlab xudo xolasa. Xudo xolasa sizlarga ham rahmat katta. Rahmat katta.